Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. O'smir bo'lish ham oson emas albatta. Biroq quyida nomlari keltirilgan bu tinejerlarning hayoti qolganlariga nisbatan biroz murakkabroq. Boisi, ba'zilarining noyob iste'dodi, ba'zilarining esa noyob xastaliklari mavjud. Anglab turganingizdek, bugungi dastur orqali mavjudligiga ishonish qiyin bo'lgan 10 ta o'smir haqida so'z yuritamiz. Mana bugun hozir bitta klientim bilan ko'rishib qoldim. Effekt juda ham zo'r bo'lgan ekan. Zo'rg'a ko'ndirdim, videoga tushirishga hozir ko'ramiz. Aka, videoga qarab olaringda. Salom. Bu soqolingiz qancha vaqtda shunaqa ahvolga keldi? 2-sini, xudo xolasi 2-si yaqinda tugaydi. Ha, hozir 2-sini. 2 oy surtdingiz, to'g'rimi? 2 oy. 2 oy surtdingiz, ha. Ertaga 2 oy bo'ladi. Oldin bormidi, serandi yo'qmi, yo'qmi? 3ta 4ta bor edi, 4ta bor. Lekin mana shu holga keldi, ikkitami? Hozir yana olmoqsiz, ha? Xudo xolasi. Olmoqchi bo'lganda nima deysiz? Olmoqchi bo'lganlarga ishonarli ekan, zo'r ekan, olinglar, tavsiya qilamiz. Lekin afiyatga rahmat. Salomat bo'ling. Rossiyalik Yuliya xuddi Hulk kino qahramonidek qomat va Barbie qo'g'irchog'idek yuz tuzilishiga ega qiz sifatida 2013-yilning sentyabr oyida ommaviy axborot vositalari orqali mashhur bo'lib ketgan. U qomati tufayli ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab hujumlarga uchragan, biroq o'zining e'tirof qilishi bo'yicha u bodibilding bilan shunchaki hayotda biror bir narsani uddalay olishini o'ziga o'zi isbotlash uchungina shug'ullanar ekan xolos. Nihal Bitla Hindistonlik 14 yoshli o'smir tobora harakatlanish qobiliyatini yo'qotib borayotgan qariyaning tanasiga qamab qo'yilgandek go'yo. Hutchinson Gilford sindromi tufayli bu o'smir odatdagidan ko'ra 8 barobar tez qarmoqda. Tibbiyot uning umrini uzaytirib berishi borasida hech qanday kafolat berolmasligini u juda ham yaxshi tushunib turibdi. Shu bois hozirning o'zida hayotdagi barcha orzulariga erishishga harakat qilmoqda. Fu Wenggui, jirafa odam. Pekin shahrida istiqomat qiladigan bu o'smir qo'shimcha 3ta umurtqa pog'onasiga ega. Bu xitoylik bolaning suratlari haqiqiyga o'xshamaydi. Uning o'ziga xos uzun bo'yini ko'rib, beixtiyor miyaga birinchi bo'lib Photoshop keladi. Biroq bularning bari haqiqat. Fu Wenggui og'riq azobidan qattiq aziyat chekmoqda va operatsiya jarayonini sabrsizlik bilan kutmoqda. Boisi aynan shu operatsiyadan so'ng u ham hamma tengqurlari qatori to'laqonli hayot kechirishi imkonini qo'lga kiritishi mumkin. Siara Swaringer Holli qiz. Hozirda 19 yoshni qarshilagan Siara dunyoga kelganida uning badanidagi xollar butun tananing 3dan 2 qismini qoplab turgan. Garchi bu dog'lar uning hayotiga hech qanday xavf solmasligiga qaramasdan, bolalik chog'ida o'tengqurlarning juda ko'plab hujumlariga duch kelgan. Ammo nima bo'lgan taqdirda ham qiz tushkunlikka tushmagan holda o'z tanasidan mutlaqo uyalmayapti va o'zini o'ziga xos insonlardan biri deb hisoblayapti. U o'z suratlarini ijtimoiy tarmoqlarga faol joylashtirgan holda to'laqonli hayot kechirishga intilmoqda. Zubair Ladadi bomba yuzli o'smir. Mashhur Velo Extreme ustasi oddiy velosipeddan yiqilib tushishlik uning uchun qanchalar xavfli bo'lishini hatto tasavvur ham qilmaganda. Uning yuzida paydo bo'lgan shish hatto ozgina ta'sirdan portlab ketishi mumkin bo'lgan sekinlashtirilgan bombaga o'xshaydi. Ushbu teenagerning yuzini yutib yuborgan ulkan shish istalgan paytda portlab ketib o'z egasini o'zining qonida cho'ktirib yuborishi mumkin. Lucy va Maria Elmerlar Xoh ishoning, xoh ishonmang, ammo mana bu ikki qiz egizak opa-singil sanalishadi. Lucy'ning oppoq terisi va to'g'ri yoyilgan qizg'ish sochlari mavjud bo'lsa, uning egizak singlisi buning tamomila aksidir. Ya'ni Maria'ning terisi va sochlari qora rangda. Maria'ning e'tirof etishi bo'yicha, u maktabdagi do'stlariga o'zining oq tanli opasi borligi haqida aytib berishni juda ham xush ko'rar ekan. Bunday egizaklarning, ya'ni ikki irqqa mansub bolalarning dunyoga kelish imkoni 500 dan birini tashkil qilar ekan. Shu bois bu egizaklar ko'pchilikni tomman hayratlantirishining hayron qolarli joyi yo'q aslida. Isabella Leckler Qiz Parkes Weber sindromi bilan dunyoga kelgan, ya'ni bu xastalik davrida inson tanasining bir tomoni limfastaz jarayoniga uchraydi va buning oqibatida bir tomon ikkinchi tomondan biroz kattaroq bo'lib rivojlanadi. Yaqinda u o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga limfa hayoti nomi ostida bikini kiyib tushgan suratlarini joyladi va aytish lozimki, bu suratlar shunchaki internet tarmog'ini buzib yubordi. Shuningdek, kanadalik bu qiz go'zallik tanlovlaridan birini yutib olishga ham muvaffaq bo'ldi. Elli o'smirlik makromastiyasi bilan aziyat chekadi. Boisi u 17 yosh bo'lishiga qaramay 34-chi K o'lchamdagi ko'kraklarga ega. Qiz ko'kraklar o'sib ketishi bilan izohlanadigan noyob xastalikdan aziyat chekmoqda. Negaki uning yoshida bunday o'lchamdagi ko'kraklarni shunchaki tasavvur qilib bo'lmaydi. Narendra Kumar
21 yoshli bu yigit boshidan o'tkazgan o'tkir ko'ngil aynish xuruji oz fursat ichida tez vazn yo'qotishi hamda qorin bo'shlig'idagi kuchayib borayotgan og'riqdan so'ng zudlik bilan shifoxonaga yotqizilgan. Natijada shifokorlar uning qornidan vazni 2.5 kg keladigan o'zining rivojlanmay qolgan egizak parazitini aniqlashga muvaffaq bo'lishgan. Agar aniqroq aytadigan bo'lsak, suyak to'qima, soch va tishlardan iborat 2.5 kg massa. Shifokorlarning so'zlariga ko'ra, uning qornidan olib tashlangan homila texnik tomondan hali tirik bo'lgan va kumarning tanasidagi metabolik faollik ta'sirida hamon o'sib rivojlanishda davom etayotgan bo'lgan. Brittany Marshall. Uning oilasidagi barcha ayollar, ya'ni onasi va 4 ta opasi o'zlariga silikon ko'kraklarini qo'ydirishgan. Ta'bir joiz bo'lsa, bu bir oilaviy an'ana bo'lgan. Ular bir necha operatsiya qildirish uchun juda katta summadan voz kechishgan. Biroq 18 yoshni qarshilagan Brittany onasi va opalarining gapiga quloq solmagan hamda o'ziga xos oilaviy an'anani buzib yuborgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling. Mana minoksidil zakaz qiluvdik. Qaraqcha kundan Sultonov Abdulla degan akamizdan kelgan. Mana hammasi shahar, qishloq joyigacha, o'zimiz joyigacha olib kelishdi. Mana shu akamga rahmat. Bosha zakaz berdi, internetda o'zlaring bilasizlar, har kim narsalar bor, kimga ishonish kerak, kimga ishonmaslik. Lekin biz avval shu narsani sinab ko'rdik, bu hammasi ishonchli. Tverskiy oblast, Vishnevolovskiy, Solnichniy degan hammasigacha Aziz Usmonov nomiga, o'zimiz nomimizga Sankt-Peterburgdan mana 4-5 kunga keldi.